Alo, selam aleyküm. Alo, selam aleyküm. Şurada aleyküm selam. Tebrikliyiz. 85. 85. 85 çekirdik. 16. yanvarda mehalesi. Şimdi bizde işte köp milyon sonlu tinglovchilar nomidan sizga qutlovlar, eng yaxshi tilaklar va sizning kinolaringiz asosida ulg'ayganmiz biz. Olovli yo'llar, mahallada duv-duv gap, sen yetim emassan, ayniqsa o'sha olovli yo'llardagi jaholatga qarshi ma'rifat degan g'oyani ilgari surgansiz. Rahmat sizga. Ya'ni bugun ham aktual o'sha narsa, jaholatga qarshi ma'rifat. Ya'ni juda aktual bo'lib turibdi. Mana bu yigirli masalalari bilan ular ham mana shunda qorong'u kuchlarda bizlarda, qora kuchlar. Ana shunday hamzadaqa odamlarni o'ldirgan, taraqqiyot uchun kurashgan, talantli, iste'dodli xalq vakillarini bular o'shalar sudsiz nima qilib, toshbo'ron qilib o'ldirishgan. Bu endi qanday jaholat o'zi? Bunga chidab bo'lmaydi-ku. Hozirgacha chidab bo'lmaydi bunga. Alam qiladi. Unaqa dramaturg yo'q-ku, hali 100 yildan bir yo'q-ku boshqa-ku. Undan boshqa zo'r dramaturg. Ana shunaqa jonim. Endi san'atni kuchi shunaqa ekanda, bu konjunktura degan narsa bo'laverar ekan, ya'ni siyosiy konjunktura. Bir vaqtlar aytishdi-ki, bu sovet yozuvchisini ulug'ladi, Shuhrat akani kinosi o'sha sovetni doirasida qolib ketdi deb ko'mib qo'yishdi kinoingizni. Shunaqa ham bo'ldi, lekin vaqt o'tib yana dolzarbligini ko'rsatdi-da endi bugunga kelib. Juda to'g'ri aytasiz. Bu sen yetim emassan, ham Toshkent non shahri ham xuddi shunaqa bugungi haligi xalqlar ko'chib yuribdi-ku sarson bo'lib. Urushlar bo'lyapti, haligi har xil to'polonlar, xalqlar ko'chib kelyapti Yevropaga, o'tda haydalyapti, nima qilyapti, yetimlik, yana o'sha sen yetim emassan filmim xuddi o'shani to'g'risida qilingan ekan. 50 yil ilgari qilingan bo'lsa ham. Toshkent shahrida ham shunaqa ocharchilikdan o'shanda millionlab odamlar O'zbekistonga ketgan, non qidirib, nima qilib o'sha kunlar yana qaytyapti-da hammasida. Endi biz o'sha shoirlar bilan gaplashsak, shoirlarni she'rida qanaqadir bir prognoz elementlari bo'ladi, o'lmaydi deb aytamiz-da Pushkinni, Lermontovni yoki o'zbek shoirlarini. Lekin kino degan narsa bu bir siyosiy buyurtma-ku, ya'ni Sovet hukumati sizga pul bergan, mana shu holatni yaratib berib. Lekin bu ham universal ekan-da. Endi haligi reprezentativnost degan nima bo'ldi? Tushuncha bor, estetik tushuncha. Reprezentatsiya dedi. Bir avlod boshqa bir avlodga murojaat qiladi o'zini asarlari bilan. Kelajakka, uzoqlarga murojaat qiladi. Bu hech qachon o'lmaydigan bir nimalar ko'tariladi, mavzular va ularni talqini mana shunday bo'ladi. O'lmaydigan asarlar yaratish kerak deb shuni tushunib qilgan ekanman deyman biz. Endi balki biz uchrashgandirsiz. Endi Rafael aka bilan uchrashganmiz bizlar, Rafael Toqtosh bilan. U kishining otalari Qodir Toqtoshni she'ri bor edi. Qodir Toqtosh aytganki, muhabbat bu eski narsa, har bir qalb uni yangarta, ya'ni yangilaydi degan bir she'ri bor edi. Ha, to'g'ri aytasiz. Shakespeare asarlari ham butun har bir zamonda yana yangicha bir o'zini so'zini aytib o'tadi Shakespeare ham. Hech o'lmaydigan asarlar, mana 500 yil bo'ldi, 1000 yildan keyin ham Shakespeare Shakespeare bo'lib qolaveradi. Asarlari o'lmaydi, chunki ana shunday nimalarni, shunday obrazlarni yaratgan bu insoniyatga, bunday tiplar, bunday obrazlar hech boshqa shoir, boshqa dramaturglar yarata olmagan. Bu vechniy tiplar, Richard deysizmi, Macbeth deysizmi, Otello deysizmi, Iago deysizmi, bu vechniy bütün abadi nima qilingan yashaydigan obrazlar. Shuncha bo'lmaydi. Endi nima Shuhrat aka, bilasizmi, siz o'sha jadidlar boshlab bergan bir estafetaning davomchisiday bo'ldingizda. Mana Mahmudxo'ja Behbudiy ilk teatrni ochib, Padarkush degan spektaklni qo'ydi. Sababi odamlar savodsiz edi, kitob yozsak, gazeta chiqarsak tushunmaydi. Teatr qilib ko'rsatsak tushunadi deb, o'sha teatrdan maqsad shu edi. Keyin siz kino qilib ko'rsatdingiz, ya'ni odamlarga. Savodsiz odam ham kinoni ko'ra oladi-da. Jadidlarning davomchisi desak, sizni haqqimiz ketadimi sizga? Endi biz ham bir xalqni farzandi, bizni xalqimizda tarix bo'lgan, voqealar bo'lgan, shaxslar bo'lgan, bu yomon shaxslar ham bo'lgan, zarar keltirgan shaxslar ham bo'lgan, jaholat ham bo'lgan. Lekin ana shular prosvetitelyar deymiz-ku, bular taraqqiyot uchun kurashgan, o'zini jonini fido qilgan, birinchi bo'lib teatrlar yaratgan, birinchi bo'lib ayollarini, haligi paranjilarini yechib, bunday erkinlik bergan ayollarga,
Bana şunu uzun arsayacağım, uzun bu ayarlarımız bana hazır tiyatrolardaki idaralarımızda bütün bu Çinovnik bölümü oturuşu idaralarda yurist bilsini, başka nasıl bilsini, ekonomist bilsini. Ana kurduyuz mu? Ulanıyam. Bütün yol açı bir de ayarlarımız gibi. Yani bu katta tarihi vakıya bu. Yani şimdi için bizim şeylerin yerinde devamçısı da progresif numaralı ayarlarını devamçısı bilemiz de. Endi 85 yil ko'rdingiz, uzoq umr ko'ring. Endi orqaga qaradigan bo'lsak, o'sha Olovli yo'llar filmidagi asosiy aktyorlardan bittasi O'lmas Ali Xajayev olamdan o'tdi. Olamdan o'tdi bechora. Yana kimlarni bir eslasak bo'ladi shu ma'noda, ya'ni o'tgan zamonda. Razzaq Hamroyev olamdan o'tdi. Juda ko'plari o'tib ketdi dunyodan. Ali Atar Kadirov degan buyuk gruzin aktyori o'ynagan edi menda, ajoyib obraz yaratgan edi. Keyin Dmitriy degan Rossiyaning aktyori o'ynagan edi, gubernatorni, Lebinskiyni. Skalarski o'ynadi. Skalarski har birining balki bordir bugun kelishi mumkin bilmayman. Endi ko'rdingizmi, juda ko'plari o'tib ketdi. Masalan, tojik aktyori ham Qosimov degan menda o'ynadi-ku, haligi nimani Tamara Shakirovani erini o'ynadi-ku aktrisasi. Tamara Shakirova ham o'tib ketdi. Ko'rdingizmi, juda ko'plar operator o'ldi, nimalar hammasi o'tib ketyapti. Mana shuning uchun Xudoga ming shukr, men ko'rdim hammasini. Mani yoshimga yetishsin, o'z dushmanlarim ham mani yoshimga yetsin, chunki hali juda ko'p narsani ko'rish kerak, bilish kerak, tushunish kerak, ko'z ochilish kerak. Dunyoga o'zini vatanini farzandlariga ham ko'zini ochish kerak deb boshqacha ko'z bilan qarash kerak. Endi o'sha Olovli yo'llar atrofida suhbatlashyapmiz, chunki nimagadir o'sha kino bilan eslashgan. Lekin menga qolsa, men sizni ko'proq o'sha sen yetim emassan, mahalla dudu gap bilan eslagan bo'lardim. Lekin xo'p, birinchi o'sha katta serialni muallifi ekansiz. O'sha yerda bitta nima bor-da, epizod bor. Mana revizor spektakl qo'yilyapti Toshkentda va revizor spektaklini o'rtasida to'xtatib, mullalarni olib kelib, amr ma'ruf qildirishyapti-da o'rtasida. Nimaga kiritgansiz bu sahnani? Endi bo'lgandi, shunaqa bo'lgandi. Keyin juda ko'plari bilan men suhbatlashganman, juda ko'p o'qiganman o'sha davrni o'rganib. Shuning uchun hech bir nima joyi yo'q uni. Endi bugungi dolzarblik masalasini qachon his qila boshladingiz? Ya'ni o'sha Hamza Hakimzodaga bag'ishlangan Olovli yo'llar filmidagi dolzarblik, ya'ni aktualnost yana qaytayotganini kun tartibiga qachon his qila boshladingiz? Ya'ni 2000-yil yildami? Mana bo'layotgan voqealar, hozir dunyoda bo'layotgan voqealar. Hozir mana dinni vakillari siyosatga aralashib o'zini portlatib jannatga tusharmiz, 40-45 ta boshqa bir din odamlarini o'ldirib jannatdan joy olarmiz. Qaysi ahmoqona kitobda bu yozilgan deymanda, tavba qildimu. Hech qachon musulmon dinida bunaqa narsa bilmagan. Xudo jon beradi, Xudo o'zi oladi uni. Uni hech kim inson otishga nima qilishga haqqi yo'q. Buni endi bilmaydimi bu qilayotgan odamlar? Adashyaptimiz. Akramiylarmi, nimalarmi, shiylarmi, sunniylarmi bir biri bilan qirg'in barob bo'layotishdi. Orientir qolmadi. Bitta yagona orientir qolmadi. Qaysi yo'ldan borish kerak? Yoshlarimiz ham adashib ketishi mumkin. Tushundingizmi? Shuning uchun mana shunday mani qilgan kartinalarim shularga nima yo'l ko'rsatadida. Kelajakda mana shunday xalqini o'ylasin, taraqqiyot uchun hech narsani buzmasin. Bayron qilmasin, kuydirmasin, yondirmasin, inqiloblar bo'lmasin deyman ben. İnqilob yomon narsa, men shuni kelib tushundim hozir. Lekin o'sha kinoyingizda Hamza inqilob qilaman deb yuradi-ku. Hamzani u nimasi hamdi, tragediyasi hamdi, o'sha davrda yashagandi. Ishongan, keyin balki afsuslanadi, keyin nima qil, juda ko'p u inqilobga darrov kirmaydi-ku, qancha qarshi chiqib yuradi bu kartinani bir ko'ringlar, nechta seriyasigacha. Hali inqilobga qatnashmaydi bu. Hammasi bilan olishi yuradi. Gumanizm deydi, nima deydi bu, yaxshilikcha qilinish kerak deydi, prosvetitelskiy qilish, xalqni ongini oshirish kerak deydi. Lekin keyin bora bora ko'radiki, bu kuchlar juda zo'rayib ketdi va qon to'kildi, nima bo'ldi, bularni endi shu faqat kuchni kuch bilan yo'qotish mumkin degan bir voyaga keladi deydi. Endi hozirgacha yashasa balki hozir u pushaymon bilmadik endi. Mana shunaqa jonim. Endi Behbudiy o'sha Hamzalarni boshqalarni ruhiy rahnamosi bo'lgan Behbudiy o'zbek millatining yo'li taraqqiyot va ma'rifat deydi.
ya'ni boyagi kontur yo'q deganingizga-da, menimcha bugun ham shu dolzarb bo'lsa kerak, o'sha ma'rifat va taraqqiyot. Asosiy mana shu. Xalqni o'qitish kerak, talantlarni ochish kerak. Butun dunyoga tanitsin o'zbeklarni istiqbolligini. Muzikalar yaratilsin, teatrlar yaratilsin, piyesalar yozilsin, she'rlar, romanlar yozilsin, butun dunyo tarjima qilsin. Hamma o'qisin bizni, kimligimizni bilsin. Qanday biz Navoiyni davomchisi biz. Ko'rdingizmi jonim? Navoiy turibdi o'tda, uzoqlarda. Biz o'shalarni davomchisi biz. Beruniylarni, Ibn Sinalarni davomchisi. Shuning uchun bu balki unchalik nima qilolmayotgandir biz hozir. Hali vaqt keladi. Xalq shunga yetib keladi hali Xudo xolisi. Ana shunaqa. Endi 85 yillik umringizga bir sarhisob. Ha, meni proyektlarim bor-ku. Jaloliddin Mangu bu yerda ssenariy turibdi. Mirzo Ulug'bek ssenariyim yozilib turibdi. Bo'ri oyoqli deb bilan o'tib ketdi, kishi o'tib ketdi dunyodan. Jakarta akademikida. U kishi bilan birga yozganmiz. Jaloliddin Mangu bu yerda ssenariysi yozibdi mana. Bunga endi katta mablag' kerak, katta bütün kinoda berilayotgan byudjetda hamma kinoni sarflari shu bitta filmga ketadi. Unda boshqa kinochilar ishsiz qolishi mumkin. Tushundingizmi jonim? Mana shunday bir salmiday boyiyligchi qilamiz Xudo xolisi. Mana Dilar, Dilar, Dil va Oz degan kino qildim mana. 84 yoshimda qildim uni o'g'lim bilan birga. Nodimjon bilan ko'rdik bu kinoingizni, suhbatlashdik bu kinoingiz haqida. Chiroyli kino bo'lgan, nima deydi, rahmat sizga. Endi bilasizmi, mana bir yaqinda bitta kinorejissyor olamdan o'tdi, Eldar Rezanov. Ha, Eldar. O'sha aytdiki, bu kinochilik cheksa deb unga kino proyektlarni bermaslik insofsizlik degan bir gapni aytganda. Endi siz siz nima qilasiz? Endi hozir bu katta proyektlar, Ulug'bek, Jaloliddin Manguberdi, katta proyektlar. Kichikroq bir ideyalaringiz bormi? Endi menda hali hamma so'rayapti, mahallani bu gapni ikkinchi variantini qilsangiz, bugungi mahallani ko'rsatsangiz deb juda ko'p xatlar kelyapti menga. Xalq ko'chada meni to'xtatib, gapga soladi. Nimaga shuni davom ettirmayapsiz deydi. Ssenariyni yozib qo'ydik. Endi hali ssenariy bitta bizni hali kinoni raisiga yoqmadi shikilik, nima bo'ldi shikilik. Menga aytdi, qo'ying dedi, nima sponsor topsangiz biz ham qarashamiz dedi. Pul chiqara olmaymiz bu filmga dedi. Lekin men kuchga kirgan paytimda qilishim kerak edi shuni. Mana yotdi 2 seriyali. Hamma ishga tushadi, meniki ishimda. Mana shunaqa jonim. Juda chiroyli komediya qilmoqchi edim. Endi sizni mana shu juda katta kinochilarni ustozi sifatida bilamiz, o'shalarga domlalik qilasiz, professorsiz. Lekin domla degan odam o'zini o'quvchilarga biroz tanqidiy nazar soladi-da, o'quvchi bo'lgandan keyin. Shu ma'noda ularni kinolariga tanqid qilishyapti, o'quvchilaringiz kino saviyasi past, sayoz, mavzulari nima to'tepadan nariga o'tmaydi deb tanqid qilishadi har doim. O'quvchilaringiz nima deysiz endi bularga? Endi hammasi ham emas. Hammasi ham emas, ichida bor, bir ikkitalari bor. Eng menga shu hozir nima degan Rustam Sagdiyev kinolari menga juda ma'qul bo'lyapti. Men ko'p yil badiiy rahbar bo'lganman uni kinolariga. Haligi butun yoshlarni kinoteatrga olib keltirgan Rustam Sagdiyev bo'ladi. Yoshlar temasini ko'tarib, sevgi temasini ko'tarib, birinchi bo'lib haligi qayta qurish davri deb butunlay o'ldi-ku kino. Hech kim bormay qo'ydi kinoteatrlarni sotib olishdi. Kinoteatrlarni to'yxona qilishdi. Kino ko'rsatadigan joy qolmadi. Shunda Rustam Sagdiyev kinolari butun haligi yoshlarni kinoga jalb etdi. Men shunga rahmat deyman bu bolaga, shu yuragiga yo'l topdi. Bugungi avlod, yosh avlodning yuragiga yo'l topdi. Endi hozir mana ikkita zo'r kartina qildi. Sotqin degan va Baron degan film qildi hozir. Kecha premyerasi bo'ldi. Men o'ylaymanki, fikringiz qanaqa edi? O'sha Baron masalasida fikringiz qanaqa? Ko'nglingizda aytib chiqdimi? Menga juda ma'qul bo'ldi Baron. Juda ma'qul bo'ldi. Filmi obrazlari zo'rdi, obrazlar taqdirlari zo'rdi. O'sha Baronni o'zini ham tragediyasini berganda dedi. Shuncha ora bo'lib, shuncha qiynalib, shuncha nima ko'rsatib hali butun yo'llarini qidirib, qanday qilib o'sha narkotikni o'tkazaman deb nima qiladi deb keyin oxirida mana butun niyatlari pishga chiqadi va buni tragediyasini ko'rsatadi. Besmisliy uni nimas. Ko'rdingizmi, hamma yani o'rab olishgan, o'tib bo'lmaydi, nima qilib bo'lmaydi. Nimaga umrini sarf qildi u odam degan savol tug'iladi. Mana bu juda katta savol. Juda to'g'ri savol. Mana shunga javob beradigan film qildi. Endi haligi sotqinda
judayam haligi Javohir Zakiyev deb o'ynagan obrazi, Tohir Saidov deb yaratgan obrazi, Tegin Matchanov yaratgan obrazlari uchta shedevr yaratilgan deb bilaman. Aktyorskiy obrazlari bilasizlar. Ana shunaqa jonim. Endi mana o'g'lim ham bir ikkita yaxshi kartinalar qildi. Endi o'g'limni gapirsam uyat bo'ladi deydi. O'g'lingizni biz gapirdik. O'g'lingiz Avstriyada. Ha, Nozim Abbosov. Ha, Nozim Abbosov. Demak, o'sha Oydin oy degan kinosini bizga yozdik, chizdik. Yaxshi, u yaxshi rassom yigit edi o'zi. Kinochi bo'ldi endi, baribir. Endi nima, Shuhrat aka, siz 85 yoshga kirdingiz. Dunyo kinematografiyasi 120 ga kirdi. 120 yil bo'ldi kino o'ylab topganiga. O'sha aka-uka Lyumerlar, Kaputchinlar xiyobonida ilk kartinani namoyish qilganiga 120 yil bo'ldi. Va o'sha 120 yil bo'lgan bo'lsa, 100 yil oldin Xudoybergan Devonov ilk kinoni suratga olgan O'zbekistonda, o'sha Xivada. Ya'ni juda ham bir o'gay emasmiz biz dunyo kinematografiyasiga demoqchiman-da, o'zbeklar. Shu ma'noda siz nima deb o'ylaysiz? 120 yillik ichida bizlarning joyimiz qayerda? 120 yillik dunyo kinosida. Endi juda haligi nima deydi, bu dengiz to'lqiniga o'xshab rivojlanadi-da san'at. Kinematografam shu nimada bir avval stil bo'ladi, polgul pakoy tinchlik bo'ladi, qimirlamaydi suvlar, oynada turadi, keyin sekin birinchi to'lqin keladi, keyin ikkinchi to'lqin keladi, to'qqizinchi to'lqinga kelib hammayoqda to'ntar bo'ladi. Ana shu to'qqizinchi valna kelmaguncha san'at nima qilmaydi, rivojlanmaydincha. Hozir endi kuchi yig'yaptida odamlar, kuchi yig'yapti sekin sekin. Mana bu yoshlarimizni hayot tajribasi yo'qdi. Man bolaligimdan haligi urush davrida yashaganman. Bu qiyinchiliklar, bu 11 yoshimda yetim bo'lib qolganim, otam o'lib qolgan. Butun oilaning ishlari mening yelkamga tushgan. Shopir bo'lganman, podachi bo'lganman, birinchi master bo'lganman, sutda uchotchi bo'lganman. Ko'rdingizmi? Men qancha ishlarni qilib o'z qo'lim bilan shu oilamni, singlimni, ukamni katta qildim, onamni boqdim. Shuning uchun ko'p narsani ko'rdim-da. Odamlar o'layotdi oldimda, ochlikdan o'lib yotganini ko'rdim savxozda, muborak savxozda. Bitlar haligi butun mana bu jo'jo qilib shunday tomog'idan qulog'iga tayyigacha borardi. Haligi nimalar, bitlar yurishardi. Ko'rdingizmi jonim? Odam hech bir tinida odamni hayoti. Mana shularni ham ko'rdik-da jonim. Mana shu hammasi ta'sir o'tkazgan menga. Keyin bu mahalliga sovet davridagi chinovniklar bilan olishov urib, juda ham kurashlarda men juda ham pishib ketdim-da. Ana qayerda haqiqat, qayerda yolg'onligini ham men bilib oldim-da. Shuning uchun o'zimni so'zimni aytishga harakat qildim. Endi kestirishdi kartinalarni o'zi yoqdi-da. Nima qilishdi? Rosa qiynashdi. Bagnitsalarda yotdim. Oyog'im yo'q bo'lib qoldi. O'lib ketardim. Ana shundan ham tirilib chiqib yana kinolar oldim. Otamdan qolgan dalalar degan kinoni oldim keyin. Ko'rdingizmi? Ana shunda ko'rdim. Odam premyerada bor edim. Turadigan bir narsa. Premyerada bor edim men o'sha. O'zbekistonda edim o'shanda. Taqdimotda bor edim. Endi nima dedingiz? Alloh rozi bo'lsin sizdan ustoz. Mana 9-chi balga ko'tarilganda dengizda o'sha katta bir bo'ron bo'ladi, to'lqin bo'ladi, to'fon bo'ladi deysiz. Va o'sha narsani Olovli yo'llar filmidagi Rumil Vildanov bastalagan qo'shiqda ko'ramiz, musiqada ko'ramiz biz. Ya'ni bu musiqada sizga ham bir hissangiz bormi yoki Rumil Vildanovni o'zining ijodimi? Yo shunaqa bo'lsin, shunaqa bir bo'ron, 9-chi raqamli bo'ron bo'lsin deb bir buyurtma berganmiz Rumil Vildanovga. Musiqa. Yo, musiqasi juda qiziq bo'lgan. Rumil Vildanov buyuk kompozitorimiz. Kino sohasida faqat mana bu Manas Liviyev bilan mana shu Tegin Malaxov degan bitta kompozitor bordi Toshkentdan shahriga yozdi va nima haligi mana bu nima deydi oxirgi kompozitorimiz shu menga aytdi, men aytdim genialni muzika yozyapsan kutsam sizni materialingiz genialni shuning uchun muzika ham genialni chiqadi dedi. Ana shu gapi hozir ham qulog'imda. Men ishda variantlarini yozib kelardi, men tanlardim uni. Yo'q, bu bo'lmaydi, mana buni olamiz, bunisini qoldiramiz. Mana g'oyasiga mana bu xizmat qiladi. Asarni ta'sirli joylari mana shu bo'lishi kerak deb musiqa juda katta yordam beradi bu filmda. Endi o'sha Olovli yo'llar filmida asosiy 3 ta qahramon bor-da. Hamza Hakimzodani yozib obrazi bu
o'sha O'lmas Ali Xajayev marhum, Alloh rahmat qilsin u kishini, o'ylagan keyin uni unga qarshi bo'lgan Olchinbek obrazi bor, Bahodir aka Yo'ldoshev, u kishi hayot ijod o'zi katta rejissyor. Keyin uchinchisi Jadid obrazi bor, ko'pchilik uncha e'tibor bermaydi, Umid obrazi, bu Shavkat aka Abdusalom o'ylagan. Ya'ni bu ikki kishi tirik, ya'ni o'lmas aka olamdan o'tdi, lekin Bahodir Yo'ldoshev bilan Shavkat aka Abdusalomov tirik. U kishilar haqida gapirsangiz, bular aktyor emas o'zi. Bir gapirib bersangiz. Aktyor emas. Lekin bular shaxs sifatida juda bir haligi mukammal insonlar bular. O'z fikriga ega, o'z g'oyasini topgan insonlar edi bular. Mana shunisi endi haligi Bahodir Yo'ldoshev men ana u kuni ana nima spektaklini borib Didor kino nima teatrida Didor degan spektakl teatrida nimani ko'rdim haligi Turob To'lani asarini haligi shoiramiz to'g'risi Nodira Begim to'g'risida men o'ylaymanki bu judayam yuksak bir darajadagi san'at asari deb bilaman. O'zbekistonda unaqa rejissyor yo'q boshqa Bahodir Yo'ldoshevniki. Bitta yagona bu genialni rejissyor deb bildim ben. Lekin manda ham juda ajoyib o'ynagan. Endi aqlli odamda u bilan muloqotda bo'lishi mumkin, u bilan gaplashishi mumkin. Men bilan baravar gaplashadigan odamlar, men ham ularni fikrini nima qilardim, amalga oshirardim. Ana u ham shu shaxs bo'lishi kerak-da, haligi nima. Bu Shavkat aka chin umid obrazi, ya'ni jadid obrazi. Jadid obrazi. U ham bizning millatimizda qanday kurashlar ketdi. Bu Hamzani yo'lidan ketish kerakmi yo boshqacha yo'ldan ketish kerakmi yo haligi nimalarni millatchilar yo'lidan ketish kerakmi Hamzalarga qarshi nimalarga o'sha prostitutlarga qarshi jadidlarga qarshi yurish kerakmi deb juda ko'p qanday kuchlar bo'lgan. Endi fikr almashuv bo'lgan. Bular bir-birimizdan nima qilib haligi diskussiya qilib fikrni bular chaqlagan o'zini nimasini g'oyalarini ana shunaqa qilib juda ajoyib o'ynagan bu nima xarakteri ham to'g'ri keladi Shavkat akami Abdusalomovmi ha Shavkat bugun meni yubileyimga kelar ekan gapirar ekan sahnaga chiqib tabriklagan endi Shavkat aka rassom va bu odam o'z paytida elita, ya'ni Tarkovskiylar bilan, Larisa Shpitko, boshqalar, mana bu Elim Klimovlar bilan ashir-nashir qilib yurgan katta bir elitni odam bo'lganda, qanaqa qilib siz buni aktyorlikka nima qildingiz, jalb qildingiz? Qanaqa bo'ldi bu hikoya? Endi bu meni juda hurmat qilib, Qo'qonlikda. Qo'qondan kelganda, men ham Qo'qonlik, ham shahardim. Shuning uchun juda man bilan nima qilib yurardi Ali Ali Hamrayevlarni kinolariga kelib yurardi keyin meni Sabzalov kinolariga kelib o'ynagan edi nima qilgan edi man ham keyin buni taklif qildim nima qildik judayam bir birimizni tushunib ishladikda juda tushunib juda chuqurlarga nima qilib ketdikda kirishib ketdikda juda chuqur chuqur bir nimalarga borib yetdikda o'sha insonni tarix davrida tarixda o'sha bir inqilobiy davrmi boshqa davrmi shu yerda o'zini yo'lini topib olish uchun bular juda katta intellektual nima kuchga ega bo'lgan odamlar bular xalqni fikrlaydigan bir nimasi nimasi bo'lagi shundaylarmi jonim endi fikrlamagan joylari ham bo'ladi faqat qonini to'yg'izishi mumkin tirikchilik qiladi faqat haligi potrebitel deymiz boshqalar endi intelligentsiya ziyolilar obrazi juda mushkul murakkab obrazlar bilan ana shuni qilgim keldida yaxshi bo'ldi ham Hamza bilan barbaravar ba'zi joylarda Hamza prav chiqyapti hozir tarixni ba'zi joylarda Umid to'g'ri chiqyapti asar shunaqa bo'lishi kerak edi ya'ni sizni ayblagan paytda o'sha Hamzani ulug'ladi degan paytda siz aytishingiz mumkin mana Umid obrazi uni tanqid qilib turdi har doim ya'ni bir nima bo'ldi ya'ni bu propagandistik material emas edi ertagidan tortib turdi hoy deb qoniqma qizishma deb lekin katta hurmat bilan unga munosabatda bo'lgan dedi dushman sifatida ham uni juda katta hurmat bilan olishgan endi siz o'zingizni kim deb nima Shuhrat aka siz o'zingizni kim deb bilasiz
siz umidga yaqinmi, qalbingiz Hamzaga yaqinmi, kimga yaqinsiz endi ruhingiz? Endi shunday bo'ladiki, hamma personajlar meni yuragimdan chiqadi. Demak, o'zimni qalbimdan men kim bo'lsam, o'sha personajlarim ham bu tomoni ham, bu tomoni ham bo'lgan, ikkilangan joylarim ham bo'lgan. Shu bütün bahslarını hamasını ben özümde, kalbimde, içimde bugün psikolojik bir halatlarımdan kep çıkan obrazlar da biledi. Özümü yaratken ben de bilendi. Ben aşına kacağım. Bunlar haması haligi badi asar biledi. Nimadiydi haligi produkti buymuşla. No, необходимые для выражения идеи. Ana shunaqa. Mani ichimdagi bo'lgan bo'hronlar, mani ichimdagi bo'lgan kurashlarni men bo'lib berganman bularga. Ana hozir endi mana tarix ko'raversin. Bu haqmi, bu haqmi, qaysi joyida? Endi bittagina bitta obraz bor-da. O'sha yerdagi boy obrazi. U o'sha xususiy mulk tarafdor, boy. U traktor olib kelmoqchi, ya'ni kolxozlashtirishga qarshi, normal kapitalistik tuzum olib kelmoqchi. U masala o'sha boy haq bo'lib chiqyapti bugungi kunda. Shunaqa ham bo'ladi, tarixda shunaqa ham bo'ladi. Kapitalizm yana qaytib keldi bizga. Butun umr kapitalizmga qarshi kurashib, keyin yana kapitalizm boshimizga tushdi hozir. Mana qiyinchiliklari ham, yaxshi tomonlari ham. Mana kapitalistik mamlakatlar qirilib ketgan yo'q-ku, o'lgan yo'q-ku, yashab kelyapti-ku. Ular ham haq ekan o'zicha endi shu qanday sistemaga qaraydi, qanaqa nima haligi nima tizim, u sotsializm, sotsializmni ham apochlik qilish mumkin. Yermini ham yaqsan qilish mumkin. Lekin sotsializmni g'oyalari ham juda ulug' nimalar, g'oyalar. Lekin uni mana rasvo qilishdi. Endi mana bu yoqqa o'tish kerak bo'ldi. Yetishmovchilik bo'ldi. Ekonomika o'tirib qoldi, tushib ketdi. Zubnoy pasta yo'q, non yo'q, shakar yo'q, choy yo'q, aroq yo'q. Mana shunaqa bir nimaga tushib keldiz sotsializmda. Alo. Eshityapman, eshityapman. Siz eshitib o'zi siz bilan suhbat qurishni yaxshi ko'raman. Nima dedi-ku? Nimada men menga ism qo'yganda mana San'at Devonov degan artist borki Xorazmda. Shuni ukasi Shuhrat Devonov bor edi. O'sha nomini qo'yishgan menga Shuhrat Devonov. Ya'ni bu Xudoy bergan devonlarga aloqador nimalar. Endi Shuhrat aka, mana bu sizni filmingiz boshlangan paytda Alangali yo'llar va titrlar tushib keladi va Hamza Hakimjonning haykali ko'rinadi-da. Bugun o'sha haykal yo'q. Metroni nomi ham yo'q, teatrni nomi ham yo'q. Hatto Komil Yormatov nomidagi kinostudiya bo'lardi, o'zbek film kinostudiyasi. U ham Komil Yormatov nomi ham olib tashalgan. Keyin Urganchda Xudoy bergan Demorov nomli kinoteatr bor edi, uni ham nomi olib tashaldi. Ya'ni bu narsalarga nima deysiz endi? Bir haqsizlik-ku bu. Komil Yormatov nomini olib tashlash, Xudoy bergan Devonovni, Hamzani. Endi bularni xizmati juda katta xalqimiz oldida. Endi bularni yo'q qilib bo'lmaydi-ku endi. Baribir qoladi-ku xalq yuragida, nimasida, xotirasida qoladi. Baribir. Bularni qilgan ishlari hech o'lmagan ishlar. Endi bugungi nimaga balki bu xalaqit beryapti bugungi nima siyosatchilarga. Shuning uchun bilmadim endi Hamzani toshbaron qilishgan, haligi har xil bolsheviklar partiyadan o'chirgan. Endi buni qanchagacha endi o'ligini buni chetkidan yurish mumkin. Bu ham keyin buni kim o'ldirgan? O'sha diniy nimalar haligi nima salla o'raganlar kelib buni nima qiladi-da toshbo'ron qiladi. Bu ham ular kim edi ular bilmaymiz-da. Ko'rdingizmi? Bu KGBni odamlarimidi ular. KGB undan qildimi, uni yo'q qilib, ularni qo'limini. Juda ko'p nimalar bor-da, gaplar bor. Buni uyushtirilgan narsalar deyapti. Hamzadan qo'rqishgan. Hamzadaqa buyuk inson xalq shuni ketidan ketishi mumkin degan nimada buni endi sal pasaytirishyapti nimasini. Qo'rquvdan deyman. Ha, shunaqa ekan. Mayli, 85 yoshingiz muborak bo'lsin, Shuhrat aka. Sizga yana tabriklarim. Endi bir bizlarni tinglovchilarimizga bir nima deydi, bir gap ayting, nasihat ayting. Yoshi kattalar gapiradi-da o'zbeklarda. Na, jonim. Endi nima tilagim? Endi yurtda tinchlik bo'lsin, dunyoda
ahillik bo'lsin, xalqlar bir-birini hurmat qilsin, dinlar bir-birini hurmat qilsin. Endi bu urush, to'polonlar, bu ko'chma xalqlar hammasi o'z yurtida yashasin, sarson bo'lib yurishmasin, farovon hayot kechirsin, to'qchilik bo'lsin. Ana shu ishlar qilinsa, ana bizga ham hissamiz qo'shilgan bo'ladi shu g'oyalarga, shu nimalarga, fikrlarga. Men o'ylaymanki, shunday bo'ladi. Ana odamzod bir qaynab, bir janjal to'polonlar bo'ladi, keyin yana katta bir tinchlik keladi, osoyishtalik keladi deb ishonaman. Bo'lmasa odamlar bir-birini qirib yuboradi. Tamom. Bunda kino haqida ham gapiring endi. Kino oldin yozib qo'yardi mana bu kino teatrlarda eng asosiy buyuk san'at bu kinodir debdi. Ya'ni teatrlar ustida bizlar yosh paytimizda hozir unaqa lozing yo'q, shior yo'q. Siz nima deysiz kino haqida? O'zbeklar uchun kino nima? Nima bo'lsa yaxshi kino masalasi? Endi o'zbeklar ja kinoni yaxshi ko'radi, endi uyida ko'rsa-da, televizorda ko'rsatsa, hammasi oilasi bilan, bola chaqasi bilan uyda ko'chaga chiqmasa-da, bir joyga-da avtobusga pul sarflamasa, ya'ni yo'l kirasi bo'lmasa, keyin vaqtli uyga kelish kerak, hamma uyda xotin erkak birga bo'lish kerak, bolasini qarash kerak, undaydi. Shuning uchun faqat uyiga kirib boradi o'zbeklarda. O'zbek millati o'zi shunaqa uyda o'tiradigan xalqmiz. Mehnat qilamiz, dalada ishlaymiz, ertayu kech charchab kelamiz, soat 10 da ujin qilamiz, televizorni qo'yamiz, shunda mudrab uxlab qolamiz. Mana shunday bir hayot bo'lyapti. Men o'ylaymanki, ana shu ko'rsatayotgan kartinalar ham shunday bo'lish kerakki, ularni qiziqtirish kerak. O'sha mudrayotgan o'zbekni uyg'otish kerak menimcha. Uyg'otish kerak, конечно, fikrini uyg'otish kerak, o'ylasin. O'ylasin, o'ylamasdan ish qilmasin. Ana shu miyani berib qo'ydimi Xudo taolo? Miya berib qo'ydimi, aql berib qo'ydimi? Shuning uchun norozi bo'ladi agar shu miyani ishlata olmasa. Ko'rdingizmi jonim? O'z fikriga ega bo'lish kerak. Ana shunaqa nima Descartes degan buyuk fransuz nimasi aytganku? Я мыслю, значит, я существую, деген. Қарай? Фикірлесем, я шаяппан, деген. Фикірлемесем, хайатым йоқ, деген. Көрдіңіз? Өз фикірге еге болыш керек. Ана шы таманлариян бар. Шын үшін ойлаймен ки, нема, енді ишанамызды, адамлар инсан дей болсын, инсаф дей болсын, нема қысын, бала чақасыны келетегіні ойласын. Eng to'g'ri yo'ldan olib ketsin. Adashtirmasdan, yana adashib yurmaylik. Inqiloblar qilib, bir-birini ag'dar to'ntar qilib, yana qon to'kilib, yana ko'chada mashinalar yoqilib, uylar yoqilib, qirg'in barot bo'lmasin deyman. Xudo asrasin bunaqa nimadan. Shu tinchlik bo'lsa, men hamma narsasini kechiraman deb o'ylayman. Mana shunaqa. Katta rahmat sizga. Endi qolgan tabriklarni nimada? Katta tadbirda kechqurun. Ha, kechqurun Xudo xolisi. Rahmat, xursandman. Rahmat sizga. Sizga katta rahmat. Ya'ni biz men sizni minnatdor tomoshabiningizman. Omon bo'ling, omon bo'ling, salomat bo'ling. Bolangizni baxtini ko'ring, bola chaqangizni baxtini ko'ring. Salomat bo'ling jonim. Rahmat. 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 Salomat bo'ling.